Selimax retinol shotdan noto'g'ri foydalanish deyarli hamma qiladigan 8 ta xato. Agar siz ham Selimaxdan retinol shotni xarid qilgan bo'lsangiz, uni darhol yuzingizga surtishga shoshmang. Sababi siz ham juda ham katta xato bilan boshlagan bo'lishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Siz Comix.uz kanalidasiz. Bu yerda biz terini to'g'ri parvarish qilishni va har xil kosmetikalarni tahlil qilamiz. Juda ham ko'p odamlarda bu vositadan noto'g'ri foydalanayotganini ko'rganman. Keyin esa menga mos kelmadi, hech qanaqa yordam bermadi, natijalarini sezmadim, terimni yanada ham yomon qilib yubordi deyshadi. Aslida esa ko'p hollarda muammo mahsulotlarni o'z vaqtida va to'g'ri surishmaganligidadir. Balki unda qanday foydalanishni bilishmaganligidadir. Bugun deyarli hamma qiladigan keng tarqalgan xatolarni ko'rib chiqamiz. Bu videoni albatta oxirigacha tomosha qiling, chunki oxirida ko'pchilik bilmaydigan foydali layfhaklarni aytaman. Aynan bu vositani olganingizdan keyin natijalarni sezilarli darajada yaxshilashingiz mumkin. Lekinda avval mahsulot haqida qisqacha gapirib o'tamiz. Nega oxirgi paytda Selimax retinol shot haqida juda ham ko'p gapirishyapti? Chunki uni tarkibida oddiy retinol emas, balki retinal kitilgandir. Retinal vitamin A ning zamonaviy shakli bo'lib, u teringizda faol shaklga tezroq aylanadi. Shu sababli natijangiz ham tezroq berishi mumkin. Lekin buning bir sharti bordir. Mahsulotdan to'g'ri foydalanishingiz kerak. Selimaxning yana bir o'ziga xos jihati. Retinol shot texnologiyasi tarkibida juda ham mayda mineral mikrozarralar mavjud bo'lib, ularni surganingizdan keyin yuzingizda achishishlar yoki dagnaga o'xshagan kirganlarni sezishingiz mumkin. Va faol moddalarning teri yuzasi bilan yaxshiroq aloqaga qilganlik holatda yaxshi yordam beradi. Shu sababli ko'pchilik birinchi marta ishlatganda nega yuzimda biroz achishishlar bo'lyapti degan savol berishadi va hayron bo'lib qolishadi. Demak, birinchi xatodan boshlaymiz. Ko'pchilik faqat retinol shot boosterni o'zini xarid qilib olib ishlatishadi. Lekin kam odamlar biladiki, bu bitta liniyadir. Bularni doim birga ishlatish kerak. Birma-bir ketma-ketlikdan foydalanish kerak, sababi ular bir-birini to'ldirib beradi. Booster faol komponentlarni teringizga yaxshiroq yetib borishga yordam beradi. Serum esa terini yaxshi namlab beradi, qo'llab-quvvatlashga yaxshi yordam beradi va qarishga qarshi parvarishni kuchaytiradi albatta. Boosterning o'zi ham juda yaxshi ishlaydi, ammo aynan bu lineykani birga ishlatsangiz maksimal natijaga olishingizni mumkin. Ikkala mahsulotni birgalikda har doim foydalanganingiz ma'quldir. Mahsulotni nam teriga surtish. Yuzimizni yuvgandan keyin terimiz faol moddalarga tezroq o'tkazib boshlaydi. Shu sababli yuzimizda turgandagi achishishlar va tirnashlar kuchliroq bo'lishi mumkin. Shuning uchun yuzingizni yuvgandan keyin 2-3 minutdan keyin yuzingizni quritib, shundan keyin surtganingiz ma'qulroqdir. Uchinchi xato. Birinchi kundanoq yuzingizga har kuni ishlatishingiz. Ko'pchilik qancha ko'p sursam, ko'p ishlatsam yuzimda tez natija bo'ladi deb o'ylashadi. Lekin retinoidlar bilan bunday ishlamaydi. Teriga moslashishga ozgincha vaqt kerak bo'ladi. Agar ilgari retinol yoki retinal bilan ishlatmagan bo'lsangiz, haftasiga 2 martadan boshlang. Keyin esa asta-sekin yuzingizga o'rgangandan so'ng har kuni foydalansangiz bo'ladi. 4-xato. Juda ham ko'p miqdorda surtishingiz. Instagramda blogerlarning videolarida ko'rganmisiz. Ular mahsulotni juda ham qalin qilib surtishadi. Bunday qilish faqatgina yuzimizdan tirnashishga yoki hattoki kuydirib qo'yishga olib kelishi mumkin. Bu yerda ko'p bo'lsa yaxshi degan qoida umuman ishlamaydi. Butun yuz uchun nihoyatdagi hajmdagi tavsiya qilingan. Hatto qutisida ham tavsiyada yozilgan. Dozasi ko'rsatilgan. Qayerman Selimax booster olganingizda korobkasini ochsanglar, ichida mana shunaqa yo'riqnomasida mana shunaqa batafsil ma'lumotli informatsiyalar bor. Demak, birinchi kun qancha grammdan foydalanish kerak, ikkinchi marta keyin bir hafta, 2 haftadan keyin qaysi grammga tashishingiz kerak, qancha dozirovka qilishingiz kerak bo'lgani va qaysi gradusda saqlanish kerak bo'lgan barcha ma'lumotlar даже korobkaning ichida ham keltirilgan. Masalan, korobkani ochganingizda, mana shu korobkani ochganingizda mana shunaqa ma'lumotnomasi bor ichida. Mana qarang.
Agar 2 yoki undan ko'p barobar surtsangiz, yuzingizdagi ajinlaringiz tez yo'qolmaydi. Aksincha, ajinlaringiz juda ham ko'payadi va teringizda qizarishlar, qurishlar va hattoki teringiz juda ham sezgir bo'lib qolishi mumkin. Komiksdan foydali lifehack. Retinol shotni faqatgina yuzga emas, balki boshqa joyingizga ham foydalansangiz bo'ladi. Masalan, qo'limizdagi tizzalarga, mana bu yerlar qora ishlar bo'ladi, shu yerga va hattoki mana tepachilarimizdagi bu joylarimizga sursak bo'ladi. Undan tashqari bo'ynimizga sursak bo'ladi va hattoki oyog'imizdagi tizzalarimizdan silliq qilishga ham foydalansak bo'ladi. Ko'p joyda muammosi bor joylarimizga oqartirishga foydalansak bo'ladi. 5-xato: bir kechaning o'zida juda ham ko'p komponentlarni aralashtirib foydalanish. Ba'zida hammasini birdaniga ishlatishimiz keladi. Masalan, vitamin C'larni, retinollarni va undan tashqari pilingni ham birga. Lekin teriga bu odatda yoqmaydi. Retinoldan foydalanganingizda, foydalangan paytlaringizga, foydalangan kunlaringiz iloji boricha faqat tinchlantiruvchi bo'lgan mahsulotlardan birga foydalanganingiz ma'quldir. 6-xato: bir haftaning o'zida katta natijani kutish. Odamlarning retinoldan hafsalasi pir bo'lishining asosiy sabablaridan biri shudir. Biz juda ham tez natijaga erishishni xohlaymiz va o'rganib qolganmiz. Ammo retinol bilan bunday bo'lmaydi. Sababi dastlabki o'zgarishlarni odatda bir haftadan keyin sezamiz, uni ham qachon muntazam foydalanganimizdan keyin. Agar biz uni har doim to'g'ri muntazam foydalanib kelsak, yaqqol natijani esa juda ham ko'p vaqt o'tgandan keyin sezamiz. 7-xato: har qanday terini qurishidan qo'rqish. Agar teringiz biroz qurib yoki-da yengil qipqlanishni boshlasa, bu moslashish davri hisoblanadi. Bu normal holat bo'lishi mumkin. Ammo kuchli achishishlar, og'riqlar, shishishlar va yoki teringizda shikastlanishni sezgan bo'lsangiz, kuzatayotgan bo'lsa, bu normal emas. Bunday holatlarda albatta foydalanishni vaqtincha to'xtatib qo'yasiz va teringizni himoya qatlamini tiklab, tinchlantirib, teringiz yaxshi holatga qaytgandan keyin foydalanishingiz mumkin. 8-xato: SPF haqida unutish. Siz eng qimmatbaho retinolni xarid qilib va uni har oqshom mukammal qo'llashingiz mumkin. Ammo ertalab quyoshdan himoya qiluvchi kremlarni surtmasangiz, sizni parvarishingiz samarasi sezilarli darajada kamayib boradi va o'zingizga qo'shimchasiga dog'larni orttirib olishingiz mumkin. Va albatta, videoni boshida va'da qilingan lifehack. Agar teringiz sezgir bo'lsa yoki retinollardan endigina foydalanishni boshlagan bo'lsangiz, unda siz sendvich usulida sinab ko'rishingiz mumkin. Avval yengil krem, keyin esa retinoldan foydalaning. So'nggida yana yubqa qilib, qatlam qilib namlantiruvchi kremdan surting. Ko'pchilik aynan shu usul yordamida moslashish davrini, kuchli qizarishlarni va hattoki tirnashlarni osonroq o'tkazib yuborishadi. Yana bir tavsiya: agar siz aynan Slim Max lineykasidan foydalanayotgan bo'lsangiz, mening eng yoqtirgan usulim: avvaliga retinol serumni suramiz, undan keyin esa boosterdan foydalanamiz. Ana o'shanda mahsulotlar bir-birini yaxshi to'ldiradi va teringiz yanada ham kompleks parvarishga ega bo'ladi. Va oxirida muhim fikrni aytib ketmoqchiman. Ko'pchilik o'ylashadiki, yaxshi natijaga erishish uchun qimmatbaho mahsulotlarni olish kerak deb. Aslida esa natija ko'proq mahsulotni qanchalik to'g'ri va muntazam ishlatishingizga bog'liqdir. Shuning uchun agar bugungi videodan keyin ham siz hech bir bitta xatoingizni kamaytirsangiz, parvarishingizda natijasi anchagina yaxshilanishi mumkindir. Endi esa kommentariyada yozing, siz allaqachon Slim Max shotdan foydalanyapsizmi yoki-da hali ham sinab ko'rishda rejalashtiryapsizmi? Yana qaysi mahsulot haqida video olishimizni xohlaysiz? Albatta, keyingi videomiz o'sha haqida bo'ladi. Kommentariyada yozib keting. Agar sizga reklamalarsiz, afsonalarsiz va to'g'ri sharhlar yoqsa, kanalimizga albatta obuna bo'lib qo'ying. Bu videomizga like bos, esingizdan chiqmasin. Original koreys kosmetikalarni bizni onlayn do'konimizdan topasiz. comics.uz saytimizdan. Ayni paytda bizni saytimizda 50% chegirmalar ketyapti. Keyingi
ko'rishguncha xayr.